İstemez mi hocam? Alhamdülillah. İlk yılda mavzu okulak alamız. Dolzap savallı bu kogen bu ise. Savallı cevap kılamız. Uzun mavzuyumuz dolzap mavzulardan. Yani hazır gününde halkımızı içi de türlü ihtilaflarga sebep buluyetken masalalarını kurtarıyetken yoşlar. Ularga karşı, yani karşı degende aligi düşman kayfiyeti demez. Ularını bizge kılıyetken hücumiga kanday müdafaa usulleri doğrusudur. O adatta bunu okşagen yani vaziyetlerge ilim bilen cevap verirlerdi. Başka yol yok. Ularının cim otur, gapırma, saval verme bilen toktatı bu meyli. Hazır vaziyet şu. İlim bilen cevap verişimiz gerek. Ozu tarixdan Payg'ambar aleyhissalotu vasallamning hadislaridan o'rganilgan sifatlar ma'lum. O'sha sifatlarni doim o'rganib borishimiz kerak. Qanday holatda odam ahli bid'atlarga qo'shilib qoladi, ya'ni ahli sunna val jamoaga qarshi muxolif bo'lib qoladi. Uni muxolifligini qayerdan bilamiz? Bu savol muhim savol. Bilsak, ya'ni kasalni aslini topsa muolaja oson bo'ladi. Diagnoz to'g'ri qo'yilsa, tashxis to'g'ri qo'yilsa, davo to'g'ri bo'ladi. Tashxis to'g'ri qo'yishda albatta ideologik, ilmiy asosga urg'u berish kerak. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ga o'sha Abu Sa'id al-Khudriyning rivoyatlarida Abdulloh ibn Zulquvaysiralik bir odam taqsimotda o'ziga taqsim tegmaganligi uchun menga bermadi degan gapni gapirmasdan nima degan? Ya'diliya Muhammad degan. Rasulullohni ayblab qo'ya qolgan. Menga ham bering deyish kerak edi o'zi. Unaqa demagan. Adolat qiling degan. Hatto ba'zi rivoyatda ittaqillah. O'zi i'dilni tagida ittaqillah bor. Adolat qil degani Allohdan qo'rq deganida Rasulullohga Allohdan qo'rq deyapti. Şu derecedeki adam. Demek şahsi manfaat uçun hareket kıyan o adam. Bana şu üslup. Üslubunun başlanışı şu. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a nispeten bu gapni gapiradigan adamın sıfatları malum. Yani örgenseyiz, fikirlab görseyiz, o adamın aklı pas. Aklı sağlam adam Resulullah'a adalet kıl demeydi. Bir haya, hayali adam bu gapni gapirmeydi. Adabsiz, adabli adam bu gapni gapirmaydi. Şahsi manfaat, parvar, yani başkanın manfaatini oylagan bu gapni gapirmaydi. Cahil, mutaassib ve özüge bina koygan. Çünkü adalatını talep kılıyordu. Hak parvar, bina koymasa kanak bu gapiradı. Bana şu sıfatlar, uşa adamda tamamıyla mücessem edi. Bazı muhaddislar aytadı, o münafık bo'lgan. O'zi aslı münafıkıdır o. Lekin Peygamber aleyhissalatu vesselam'a o'zini imanlı qilib ko'rsatgan uchun indamasdilar. Hazreti Umar radıyallahu anh'a aytardılar ki, nimaga münafıklarını öldürmegen Peygamber aleyhissalam diye savol berishgan Hazreti Umar'a. Endi o'zini sahabalarını öldürüyapti degan gap tarqaydi tashqariga. Siyasi ma'noda bunga e'tibor qilganlar. Bu gaplar ham bizga nima beradi? Yani ilmi farosat beradi. Vaziyatga qarab ish tutishlik Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari. Farosat Rasulullohning sunnatlari. Payg'ambar alayhi salamning sunnatlari. Atrofdagilarning gap so'ziga e'tibor qilib indamaganlar ba'zi narsalarga, demak. Va Xolid ibn Valid boshqa rivoyatda Umar radıyallahu anhu kılıçlarını çıkarıp çapmakçı buldular her gün. Tegme dediler, kıyamet yakın bunun avlatları çıkadı. Şunu avlatlardan, şunu adamlar çıkadı dediler. Yahurucu kavmun, yahurucu kelimesinden havariç. Namı bittesi şu. Yemriquna mineddini kema yemruqu sahmu miner ramiyye. Bundan marikun namı ularını. Dinden
kemanın oku ölceden teşip çıkıp gitkendik çıkıp gitişedi. Merikun. Merikuller. Ve ana şu sıfatlarını sıfatlayanları da hazırgı künde imamlarga muhalif bu vagen özüge özü yani men hohlagan joyda haq bo'lish kerak degan tabiatdagi odamlarning hammasi hadis sharifda oshkor zikr qilingan. Hammasi. Ular shunaqa tabiatli odamlar. Men hohlagan narsa haq bo'lish kerak. Sen aytgan narsa emas. Ya'ni haq men hohlagan joyda bo'lish kerak, sen shuni gapirib berishing kerak. Taktika, teoriya, fikr, dunyo qarash shu. To'xta, boshqa gapam bo'lishi mumkinmi? Masalan, haq sen aytgan joyda emas, boshqa joyda bo'lishi mumkinmi? Va men o'sha sen ko'rmagan joydagi haqni haq deb aytishim mumkinmi? Va sen o'sha sen o'ylayotgan haqdan haq emasligini bilib, asl haqqa ergashliging lozimmi? Desangiz yo'q, bular javob yo'q. Barcha ixtiloflarning tagini ko'rsangiz faqat shu. Men xohlagan joyda haq bo'lish kerak. Men shu Sodiq Samarqandini eshityapmanmi? Ha, demak shu haq bo'lish kerak bo'ldi. Imomlarning hammasi saroy mulla bo'lish kerak. Nimaga? Sen o'sha Sodiq Samarqandini eshitganing uchunmi? Uni ilmiy faoliyatini, ilmiy bahsini o'tirib gaplashsang, senga islomga, musulmonlarga zarar bo'lsa-chi? Ya farqi yo'q, men shu tashqarida yuribdimmi? Ha, demak shu haq. Nimaga? Chunki men ham tashqarida yuribman-da. Mana mana shunaqangi taktikalar, ya'ni mana shunga o'xshagan mantiqiy zaiflik bor. O'shalarni bilishimiz kerak va bahs mobaynida shularni e'tiborga olib gaplashishimiz kerak. Odatda gaplashasiz-ku, masalan, rus bo'lsa, rusni e'tiborga olasizmi? Olasiz, rusiy faoliyatini e'tiborga olasiz, tilini, lug'atini e'tiborga olasiz. Uning an'analarini e'tiborga olasiz, o'shanga qarab gaplashasiz. Turk bo'lsa, turkni an'anasini e'tiborga qarab gaplashasiz. O'shunaqa tushunchadagi odamning tabiati, madaniyati shu. Boshlanishi shu edi. Zulhuvaysiylikning tabiatini ko'rdinglar. Nima xayoldan o'tgan ekan Rasulullohga adolat qil deganda. Sallallohu alayhi vasallam. Voy haq dedilar, xolinga voy bo'lsin ey dedilar. Man ya'dil İda lam a'dil dediler. Men adalet kılmasam, kim adalet kılar dediler. Adaletin mizanı mümkün dediler. Ulamalar ki hakkını yapır diyebdi. Şu ulamalar hakkını yapırmasa kim yapırdı? Şular yapırdı akar. Avtorski prava, muallifli hukuku doğrusu da Hazrat Rahimahullah muallifliği hukukunu yazardılar ki kitaptı. Şer'an caiz mezdi. Bazı bahsılardan adamlar bazılar. Uşanda tesayet oldu Hazrat ki. Hakkını yaşır yapsılar. Muallifliği hukuku bilen hakkını yaşır yapsılar diyebdi. Hazrat ayet yaptılar ki şu kitaplarını çıkarışımız, hakkını tarkatışımız mez mi? Cümleni özde tuttu cevabı. O'zi sen de haqni chiqarsan ham, yo'q, o'zing ozgina tekinga tarqat. Buni qancha xarajat bilan, qancha qiyinchiliklar bilan kitob qilib chiqarsak, kitobning narxi masalan 10 mingga aylansa, sotib endi bu bechora kechalari bilan ko'zini nurini sarflagan, hayotini sarflagan, xalqqa yetib borsa ozgina pul bo'lsa, qarz havolalarini yopib, yana shu kitobga saflaydi. Bu odamlar ucuz meyşet parası adamlar mez. Dip duramayın dese bir kitapçı keledi de 10 milyon kitabı uzun iki sene köprüsü de çıkaradı 5 milyon eğlenedi. Bana bir çağrı 12 milyon satış gerekti. Bu 7 milyon köçede durdu kitap. Ne mi buldu? Ahli ilimli tamami işi parakende buldu. Yeni kitap yazmıyordu. Şuna kadar deseler o şey kitap kuruşları etti de hakkını bekitti yapsız. Çıkardım ki bana hakkını bekitti. Çıkarganım o zil. Bekitmeganim ki. Mana shu tabiat, ya'ni shaxsiy manfaat bor edi. Zulhuvaysiyralik tilloga ega bo'lmagan edi. U tilloni menga bermading deyish kerak edi. Menga ham bering yo Rasululloh deganda chiroyliroq bo'lardi. Arabiy derdik hozir uni. Ajoyibda arablarni arabiy deb zikr qilardik. Hozir nima deymiz? U badbaxt Rasulullohga adolat qildi deb sakradi.
Xuddi shunaqa men gaplashib ko'rgan odamlarning, ya'ni shunaqangi toifalarning barchasi biz qilib turgan ishni bizga nimaga qilmayapsan deydi. Qilib turibmiz shuni. Sen aytayotgan gapni qilib turibmiz. Qo'rqasan sen deydi. Abror Muxtor Ali bo'lib turibman maydonda. Unimda qarasangiz Abdurahim Shoshi. Yo'q. Kim qo'rqadi? Kim qo'rqadi? Qo'rqayotgan u axir. Ya'ni mutlaqo tabiat tushuncha dunyoqarash shu. Payg'ambar alayhissalom o'sha yoshi yosh bo'lishligi, aqli zaif bo'lishligi bularni keyin yaquluna min qawli khayrul bariyya deganlar. Ya'ni insoniyatning eng yaxshisining gapini gapiradi. Lekin amalda eng yomon ishni qilishadi. Eng yomon ishni. Masalan, montaj qilishib, siz aytmagan gapni aytdi qilib, mavzuni asl mag'zini o'chirib tashab, qolgan joyini tarqatib, mana bu odam shunaqa deb bizni haqorat qilyapti-da, haqoratni eng yomonini, ya'ni qo'liga qurol ko'targan qotillarga bizni hadaf qilishyapti. Mana bu mashinaqangi xoin, buni o'ldiring degan ma'noda. Montaj qilishyapti-da. Keyin biz ularga qarshi bu qilayotgan ishlar zanimning ishi, Qur'oni Karim bunaqa odamlarni zanim degan desak, bu gapni bilgan ba'zilari kelib bizga sakrayapti. Ha, nimaga bizni sha'nimizga yomon gapiryapsiz? Bizni sha'nimizchi? Bizchi? Biz yerdan chiqqan qo'ziqorimizmi? Bizni nima desanglar bo'laverar ekanda, mayli, shaxsimizni nima desa men haliga qadar shaxsimizni himoya qilishlik tarafdori emasman. Imom Maturidiydik bizni ilmdagi nasabdagi ajdodimizga tosh otsa otarkanda, Imom Ash'ariylarni adashgan derkanda, imomlarimizni adashgan derkanda biz unga endi javob qaytarsak odobsiz bo'larmishmiz. Beodob qo'y bo'larmishmiz. Latoyib bor shunaqa beodob qo'y haqida. Qo'yi uchta oyog'ini bog'lab, bo'yniga pichoqni bitta torsa, qo'y pitirchilab qon sochirib olsa, voy beodob qo'y derkan. Ha, u so'yyapti uni, pitirchilashga haqqi bormi yo'q uni? Mana shunaqa bo'lyapti. Islom ummatini, ahli sunnani so'yishga oyog'ini bog'lab, bo'yniga pichoq tortishyapti. Bir pitirchilab qo'ysak, ki odobsiz deydi. Nima qilaylik jon talabasi bizga kelgan. Bular shu demak. Eng yaxshi gapni gapirishadi, Qur'ondan gapirishadi. Ya'ni Qur'on gapiradi, ma'no aytganda o'zini gapini gapiradi. Hadis deydi, ma'no aytganda o'zini gapini gapiradi, o'ziga kerak bo'lgan. Har bir Qur'ondan gapirgan kishi haq bo'lavermaydi. Tarix bunga guvoh. Ali radhiyallohu anhu ga qarshi chiqqanlar Qur'ondan gapirmaganmidi? Haq, har bir haq da'vosini qilgan odam haq bo'lavermaydi. Haqni talab qilgan odam. Har bitta haqni talab qilgan odam haq bo'lavermaydi. Musa alayhissalotu vasallamdan sigirni so'yinglar deganlarida haq talab qilishmaganmidi? Al-ana ji'ta bil haq deyishgan edi. Endi haqni gapirding deyishgan edi. O, qimmatbaho sigirga aylanib ketgandan keyin. Endi bizga haqiqiysini gapirib berding deyishgan edi. Demak, o'sha mujodala maydonida ularning tabiatlarini o'rganishimiz, bilishimiz va o'shanga yarasha muvofiq, munosib javob berishimiz kerak. O'sha munosib, muvofiq javobga ilmiy asosda bazamiz bo'lishi kerak. Ayniqsa peshvo imomlarimiz. Sizlarni menimcha shuning uchun yig'ildi. Vaziyat qo'linglarda ko'p qavm bor. Aksariyati sizlarga ergashadi. 5-10 ta. Boring 3-4 foiz. Bu ham ko'p o'zi. 1-2 foiz odam tashvish tug'diradi. Ular ham aslida bizni o'zimizni aka-ukalarimiz. Asli tagini olsangiz, o'zimizni birodarlarimiz. Faqat nima bo'ldi? Bag'ov alayna, bizga zulm qilishyapti. Faqat ular bechoralar o'zlari xohlamagan shaklda balki adashishga kirib ketib qolyapti. Ularni ham asrashimiz,
ularga ham nisbatan yordam berishimiz kerak. Mavzuga aloqador savollar bormi? Mavzuga aloqador bo'lsa, savol bor. Xo'p. Hozir ijtimoiy tarmoqda bizning sahifamiz bor, xabaringiz bor. Shundan botga savollar tushyapti. Ba'zi birovlar men dahriyman. Mani qaytarishlik uchun nima tavsiya qilasiz? Lekin bitta narsani e'tibor berib qo'ying, men atest emasman, ya'ni mani haqorat qilib qo'ymang deb yozishyapti. Dahriylik bilan atestlikni farqi. Qanaqa bo'ladi ular? Bir go'r. Oq it, qora it baribir it deydi-yu. Ateist bu ajnabiycha lug'at. Teist degani Xudoni bor degan odamga teist deyiladi. A inkor artikli. A teist. Ateist degani Xudoni inkor qiluvchi degani. Dahri Qur'oni Karimda bor. La yuhrikuna illa dahr degan. Bizni faqat dahr o'ldiradi xolos. Ya'ni dahr degani dahriy shu. Dahriyun zamon davomiy abadiy shu bizni o'ldiradi. Kelamiz, dunyoga ketamiz, mana shunaqa deydi. Buning ichida bir turli falsafasi bor. Undan tashqari teistlar ham bor. Teistlar kategoriyasi ham juda katta. Bu Yevropa istilohi. Yaratuvchini bor deyishlik hammasi teist deyiladi. Bu ma'noda musulmonlarni ham ular teist deydi. Teist bor, deist bor. Deist nima desa? Yaratuvchi boru, yaratib qo'yib hech narsaga aralashmaydi deydi. Tashab qo'ygan, bu yog'i o'ziga to'g'radi deydi. Ateist degani, demak ateist, xudo yo'q degan, birorta dinga ishonmayman degan odamlar. Bular Yevropaning siyosiy maqsadlariga qurbon bo'lgan odamlar, ularni o'zlari o'qib o'rganib, ilmiy tahliliy harakatlardan kelib chiqqan fikr emas bularniki. Bular sof o'z muhitida diniy bilimdan, tarbiyadan uzoq qolib ketib, nimanidir alamida, nimanidir jazavasida shunga tushib qolgan odamlar. Gaplashib fikrlab ko'rsangiz, men ko'p gaplashaman bular bilan. Aksariyati shunaqa. Ba'zilari mantiqiy xatoga tushib qolgan. Mantiqiy defekt deydi ularda. Ya'ni bir joyda uzviy bog'liqlik uzilib qolgan. O'sha joydan sakrab o'tib ketgan. O'sha joyni keltirib qaytarib, mana bu joyni to'ldir desangiz, musulmonga aylanadi. Ya'ni aqli joyida bo'lsa, lekin iymon bir narsaga, ya'ni yaxshi e'tibor berish kerak. Iymon, iymon. Alloh subhanahu va taoloning ne'mati va u o'zi yaxshi ko'rganlarigagina, o'zi xohlaganlarigagina beradigan ne'mat. Uni xohishiga bandaning o'zida xohish bo'lish kerak. Bandaning xohishi, qalbidagi inobatini faqat va faqat Alloh biladi. Innalloha yahdi man anab. Inobat qilganni hidoyat qiladi. Inobat bo'lmasa, o'zida xohish bo'lmasa, o'zi shunga harakat qilmasa, Alloh majburlab uni hidoyatga chaqirmaydi. Hidoyat majburiy emas-ki. Majburiy emas. Faman kana falyu'min, faman sha'a falyu'min va man sha'a falyakfur. Xohlagan iymon keltirib, xohlagan kofir bo'lsin. Baribir Alloh o'zimga qaytarsan deydi. Alloh o'ziga qaytaradi. Agar bu Allohga ishonmaymanman desa, osmonni tagidan, yerni ustidan chiqib ketsin. Tark qilsin bu xonani. Qani? Qila olmaydi buni. Endi aqli xushi joyida odam nima qilish kerak? Mantiqan qarash kerakdi. Shu koinotni ostida yashayapmanmi, shu yerni ustida yashayapmanmi? Buni yaratuvchisi bo'lish kerak. Va bu yaratuvchisining buyrug'iga amal qilishim kerak deydi. Alloh keyin hidoyat qiladi xohlasa. Alloh hidoyat qilmasa ham birovga atchot topshirmaydi. Alloh taolo mas'ul zot emas. Biladi kimni hidoyat qilmasligini va bir odamni jinoyatiga yarasha jazolar ekan qo'rqmaydi Alloh taolo. Wala yaqafu uqbaha. Oqibatidan qo'rqmaydi Alloh taolo. Biz qo'rqamiz-ku.
Hazır şu beni sökyetti. Hazır bit dursam uxlaydı. Lekin ertaga yoza dediniz. Doğru mu? Korkasız da onda xavotir qilasiz. Yozsa nima bo'ladi deysiz? Fikr qilasiz. Banda ishi bu. Lekin Alloh taolo bir mahluqini azoblasa qo'rqmaydi uning oqibatidan. Wala yakhafu uqbaha. Qo'rqmaydi undan. Uni jazolaydi va jazolasi adolat bo'ladi. Alloh taolo adolatni qoyim qiladi jazolayotganda. Banda e'tiroz qila olmaydi. Meni deydi zulm bilan azoblayapti deya olmaydi. Haqliman men deydi. Bundan la undan ortig'iga ham loyiqman deydi. Masalakakum fi saqar? Sizlarni saqarga nima olib keldi desa, qolu tan olishadi. Men biz hech narsa qilmagandik demaydi. Hodir. Hodirgi jamiyatda zonadagi odamlar bilan kitoblarni o'qing, gaplashganlar bilan gaplashing, har qanaqa odamga nima qamalding, sen aybim yo'q demaydi deydi. Menga tuhmat qilishdi deydi. Hiç kim tanımaydı dünyada. Lekin kıyamet günü karayın. Mâsallakakum fî sakar. Kalu. Lemnekum minel musallin. Bize aybimiz vardı. Namaz okuma genedik. Ve lemnekun utu'imul miskin. Miskinlerini taamlandırmaya genedik. Ve künne nehudu ma'al khaidin. Biz başınakı oyun külgüye şongup gitgeller bilen birge yürü olup biz. Hatta atanel yakin. Ha, qiyomatni yolg'onga chiqarganchilardan bo'ldi. E'tirof qilyapti. Ha, haqlimiz degani. Haqlimiz shunga degani. Bizi boshqa ilojimiz yo'q, shuni noto'g'ri qilibmiz deydi. Menga bir dahriy savol, dahriy o'zi dahriymi yo'q bilmayman fikrini. Ko'rgan bo'lsanglar kerak. Bu joyda suhbatlashyapmiz, biz uyimizga keldi. Jannatga kirish to'g'risida, jahannamga kirish to'g'risida. Ben ettim, cennetke amelimiz kırtmaydı bizi. Çünkü az yine 60 yıl, 70 yıllık umur bilen abadi cennetini kanak kapta savur kılalıyız. Siz dedim, imange kilseyizem, amel kılseyizem Allah'ın karşı koyar mıyız? Siz şükür kılıçlıkta şükürünü ada kılar mıyız? Değil mi? Çünkü şükür kıladigenlerden koy geldiği uçuna şükür lazım. Yani şükür niye ada kılmıyız? Vaziyetlerimiz. Kanak kılıp kigen az yine amelimizge cennetini bir deyiş ki hakkımız var. Yok. Allah'ın fazlı bilen cennetke kiremiz. Az yine umurge ebedi cennet adalet bu miydi bu? Allah'ın fazlı buladı ki biredi. Desen o şu zaman soru verdim enge. Az yine umurge ebedi cehennem geçemiz ki dedi. O adalet mi dedi? Dedim ettim ki bunu ben etmeyeyim mi? Oramalar etken bunu. U cehennemge çüken kafir abadi cehennemge çüken. Akidesi abadi onu. Abadi küfürge, abadi şirkke akidesi var onu. Milyon yıl, milyard yıl abadi yaşasayam o cehennem işini kıla uğradı, şirkete uğradı. Şunun için onu azabı abadi böyledi. Cennetteki abadi rahatan bizne abadi itikadımızga bağlı. Murtad cennete kirmeydi. Demek ki şu, ateist dahrilerde fikri manada defekt var, aklıda defekt var ve özlerine ilimli nisbat verişeli. Bir cahide medik eken, medisine falları doktoru mu? Namzadı mı? Şuna kıyken kullas, ancandı. Gördüğün şekilde mi ne? Fanda bunda adıydı, dinde kanda adıydı, değil mi? Ben ettim, din bilen fanla ajratmayın. Yok, siz dinini yakışı bilesin de dedi. Fan niye mi sizden yakışı bilemem dedim. Onu ben fan doktorluğunu bilmiyim ama. Belki buluşu mümkün mü? Siz de fan niye mi sizden yakışı buluşu mümkün mü? Fan bilen din acıra mıydı? Din fanını bizden mesle miydi hiç kaçan? Fan milletke fayda mı? Urgen deydi. Yani fatva lacineleri var ki. Fatva lacineleri de mesela embriyonologiya sohasi da bir masala kelib tushdi. Misol uchun deylik, sun'iy bola paydo qilish. Savol. Hozir bo'lyapti. Tajribada bormi? Bor. Savol tushdi. Nima qilamiz desa, imom to'g'ridan-to'g'ri javob bera olmaydi buni, bermaydi. Nima qiladi? Ulamolar kengashini yig'adi, fatvo lajnalarini yig'adi. Lajnada bitta embriyonolog bo'ladi. Undan so'raladi.
Mana shu masalaning qancha uslubi bor, qancha vaziyati bor, nima bo'ladi, jarayonini tushuntiring bizga. Uni tushuntiradi, taqdimotini beradi, taqdimotiga qarab, ha, o'zining erini, o'zining ayoli bilan sun'iy urchitish joiz, qolgan hammasi joiz emas deydi. Ana, bunda fatvoga kimga suyanyapti? Fanga suyanyapti. Din fanni inkor qilmaydi. Dahriylar shunaqa fandan ko'p gapiravergan uchun fanni o'zicha egasi bo'lib olgan. Lekin men ko'rmadim hali. Bordim balki. Dahriylarni fanda ham o yutuqlarga erishganini biz bilan gaplashganlarini. Bir kuni paypoqqa bahs tortishlik to'g'risidagi bahsni qilib turibman. Bitta dahriy yozyapti. Sizlar paypoqqa bahs tortish haqida bahslashib o'tiraveringlar. Yevropa raketa uchiryapti osmonga deydi. Sana mı uçurmayapsan ki dedim. Lekin sen o şey taharat hakkı diyem harika oylama yapsan. Biz taharat hakkı da oylayıp biz kaldır. Sen uçurganiydi ki yaplaşarız zambiler. Ulayam uçurganı yok akı. Dahriler şuna ka. Go ya ki hemen arsana hayır kılıyaptı. Lekin cemiyetki bir dili faydası yok. Bana hazır kılış gereği hazır. Fange hazır cüda muhtacımız. Vadide sivet yok, gaz yok. Nima qilish kerak? Fanga muhtojmiz hozir. Energiya oqib yotibdi butun dunyoda. Energiyani olib biz uni yo'naltirib xalqqa berishimiz kerak. Fan kerak, ilm kerak bunga. Solar City degan tizimi bor, bilasizlarmi? Amerikada. Elon Muskning loyihasi. Solar City. Nima degani? Quyoshli shahar degani o'zi. Ya'ni uyingiz quyosh sistemasi bilan, mashinangiz quyosh sistemasi bilan, kompyuter, hamma narsangiz quyosh sistemasi bilan yuradi. Shaharcha qiladi, faqat quyosh sistemasi bilan. Yo'q, hech narsa yo'q, faqat uyga roqir beradi. Mashinangiz Tesla quyosh sistemasida. Kelasi uyingizga qo'yasiz, uyingiz Solar City o'zi. Uni quyosh sistemasi bilan zaryad qiladi. Hamma narsangiz shunga bog'liq, bir tiyin hech kimga pul to'lamaysiz. Qani bizda shuni qiladiganlar qani? Qilish kerak-da bu fanni biz din, ya'ni dinimiz buyuradi. Xoyrun nas, man yanfa'un nas. Odamlarning yaxshisi odamlarga manfaatliroqi. Foyda yo'q, manfaat berish kerak, qilish kerak bu ishni. Dahriylik, ateistlik o'ziga yarasha kasallik bu. O'zi ateist degani hech bitta xudoga ishonmaydi degani. Hiç bitta dinga ishonmaydi degani lug'atda. Lekin istilohda hiç bitta xudoga ishonmaslik diniga ishonadi u. U ham din o'zi. U hiç bitta xudoga ishonmaslik uchun juda katta iymon kerak u. Ya'ni unaqa iymon yo'q. Qana qilib borligini ko'rib turib buni egasi yo'q deydi. Bu biroz sarkazmda. Unaqa iymon bo'lishi mumkin emas. Ularda defekt bor, aql zaifligi bor. Morgan Stein haqida savol berishyapti. Uni ismi Alisher ekanmi? Morgan. Morgan Stein. Hozirmi? Bir kaos fikr bildirgan satanist ekan deyapti. Endi qanaqa qilib yutqizdi bilmadim. U mashinani Instagramda o'ynaganda 170 ming dollarlik mashina Mercedes. Verib ketdi uni 250 ming dollarga tushgan dedi. Anaqasini ham to'labdi o'zi 80 ming dollarcha. Endi uni anaqasini bilmayman, qanday o'ynagan qimor toifa bilmadik, lekin har narsani pul bilan hisoblash to'g'ri emas. Endi u blogerda bir ma'noda, rapper ekan, bir ma'noda bloger. Blogerlar buni orqasidan manfaat ko'zlaydi. Manfaati bor. Juda katta reklama bo'ldi bu. Juda katta reklama bo'lgandan keyin o'shani yo'lini topadi. Lekin pul bilan bir narsani aytib ustidan chiqish bir ma'noda fazilatli ish. Qur'oni Karim nasroniylar haqida va agar ularga qintor miqdorida omonat topshirsangiz yu'addihi
İleyk ki gelmedi. Karı var mı içimizde? Eğer dırhan derseniz... Hı? Ve insi yuaddi hi ileyk. Bir dirhem verseyiz de adakıl edigenleri var, omonatdorları var. Omonatdorlik fakat İslam ümmetinin özü keşf kılgen narsamaz. Köpçülük şuna kadar öyleydi. Yani şu an notu düşünce. İslam kegende hemme narsamı süpürüp sıdırıp taşıp yenge bittet düşünce apkemege. İslam kegende vakiyelik vaziyetteki hadiselerini hemmesini itibarge agen. O şey itibarge alıp doğrusunu devam ettirgen. Notu ıslah kigen. İslah bu meydigenini men kigen. Doğru mu? Peygamber aleyhissalatu vesselam kigenlere de uzun kiyimini Resulullah hem kiyerdiler, Ebu Cehil hem kiyerdi. Ebu Leheb'nin sakalı uzun idi, Hazreti Umar'nin sakalı yem uzun idi. Bir kıl idi. Ubey ibn-i Kâb'nin sellesi, Abdullah ibn-i Ubey ibn-i Salul'da yem var idi. Bunlar, o'sha urfdagi vaziyatni e'tiborga olish edi. Olish bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam hamma narsani yig'ishtirib tashaganlari yo'q. Voqea hodisalarga qarab sobitini sobit, sobitmasini soqit qildilar. Masalan, Xandaq g'azotida, Xandaqda nima bo'ldi? Maslahat qildilar, juda katta ahzob kelyapti. To'sishni nima qilamiz deganlarda hamma har xil maslahat berdi. Salmon Forsiy aytdilarki, bizda dedilar, Xandaq qazilardi dedilar. Nima degani? Forslar, majusiylarning taktikasini aytibdilar. Payg'ambar alayhissalom uni nima qildilar? Qabul qildilar. Xandaq qazimiz dedilar. Nima bo'ldi? Majusiyga ergashgan bo'lmaydilar. Balki uning madaniyatidagi vaziyatni olib, insoniy manfaatga ishlatdilar. Rimliklardan maktub kelsa, maktubda muhr bo'lardi. Muhrni ko'rardilar-da, keyin Hazrat Umarga bo'lsalar kerak, bitta uzuk yasattir dedilar. Uzuk yasab, o'sha uzukka muhr qilib, o'sha muhrni keyin bosadigan bo'ldilar. Bu taktikani, bu uslubiyatni Rumdan oldilar. Yo'q, demadilar, tashab yuborganlari yo'q. Madina Munavvaraga kelganlarida xurmoni changlatayotganlarini ko'rdilar. Shundaqa ham bo'laveradi dedilar, bo'lmadi. Keyingi nima dedilar? Mendan din masalasida olinglar, o'zingizlar bilgan ishlaringizni qilaveringlar dunyo masalasida dedilar. O'shaning singari buni e'tirofi qilinadi. Ya'ni islom butun boshli bir binoni oxiriga yetkazish uchun kelgan, bino bor edi. Hayot davom etyapti. Xuddi shunga o'xshab omonatdorlik boshqa din vakillarida ham bor. Lekin u bizni aldab qo'ymaslik kerak. Mana shunaqa vaziyatlarda, masalan, satanist bo'lishi mumkin, yoki boshqa siyosiy maqsadli odamlar bo'lishi mumkin. Bir narsani berib, uni evaziga millatga xoyillik yoki shunga o'xshagan narsalar talab qilish ehtimoli yo'q emas. Men aynan Morgenstein aytmayapman, umuman. Har bir narsani mablag'iga, pulga saqamaslik kerak. Unga bog'lamaslik kerak. Juda katta pul, 250 ming dollar. Qancha degani? 2,5 milyard so'm degan. 2,5 milyard katta pul. Yaxshilikka ishlatsin. Lekin qimordan bo'lsa, u endi shar'iy masalasi bor, bilmayman unisini. So'raydimi odamlar yo'q, bilmaymiz. Lekin islom ummati bugungi kunda, hozirgi kunda ketmon bilan og'ir mehnat bilan topolmagan pulni blogerlar bitta o'tirib topib qo'yibdi-da. O maydon ham bo'sh. O'sha maydonga ham eng kerakli bo'lgan bugun odamlarga motivatsiya beradigan, odamlarni uyg'otadigan, ko'p manfaatli ishlarga yo'naltiradigan mavzularga odamlarimiz chiqish kerak. Lekin yana bitta gap, o'sha bizning atrofimizda bizlar domla ustozda yurgan bolalar qimorga aralashib yuribdi ekan. Biz ularni bizning ustoz degani bilan ularni qilib yurgan ishiga javobgar emasmiz. Qimor harom. Lotereya harom. Setvi marketing joiz emas. Bunga o'xshagan ishga aralashib yurgan odamlarga bizni mutlaqo aloqamiz yo'q. Gapimizni olsa, alhamdulillah, olmasa Alloh akbar deb yo'lda davom etayotgan
odamlarmiz. Xo'p. Doğru, zabur masal to'g'risi tushuncha bersangiz. Nima haqida? Zabur masal so'zi ko'p keladi. Zarbul masal. Xo'p. Zarbul masal arabcha o'zi Qur'oni Karim da aytadi a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Daraballohu masalan lillazina amanu imra'ata Nuhi va imra'ata Fir'aun. Imonlilarga ikkalasini. To'g'ri shunaqami-da? Daraballohu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'aun. كانت تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما يا برنسيب اونخاي كان ضرب الله للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وش ضرب الله مثل ضرب كلمه اوزو urdu degani ha bitta ma'nosi u urdi keltirdi ma'nosi ham bor bir qancha 70 ga yaqin ma'nosi bor darabani daraba masal bilan kelsa bir masal misol sizlarga Zarbul masal qilyapti. Zarbul masal arab so'zi misol keltirdi. Alloh taolo zarbul masal keltirishlikdan keyingi ummatga ibrat ma'nosini keltiradi. Bir inson mu'min bo'lishi mumkin. Mu'min uni qo'l ostida bo'lib turib, ayoli kofira bo'lishi mumkin ekan. Bo'lib qolishi mumkin ekan. Shar'an misol uchun bugungi kundagi fiqhimizga ko'ra ahli kitob bo'lmasa boshqa kofirlar joiz emas. Lekin bundan solih insonning ayoli toliq bo'lish, toliha bo'lishligi, soliha ayolning eri toliha zolima bo'lishligi mumkin ekan. Bunisi ko'proq u, lekin qo'l ostidagidan erkak javobgar u, ko'pincha eriga ta'na qilishadi. Qo'ldan kelgan islohotni qilgan bo'lishi mumkin. Qo'ldan kelganicha unga nasihat qilgan bo'lish mumkin, lekin tagi buzuq bo'lsa, iymon masalasi yoki axloq, diyonat masalasi Alloh beradigan narsa. Ya'ni yana Alloh taolo aytadiki, "Vala tadribu lillahil amsal" deydi. Alloh taologa zarbul masal qilmalaring deydi. Ba'zi masalalar bor, zarbul masal qilishlik joiz emas. Masalan, Allohning asmoi sifatlarini zarbul masal qilib bo'lmaydi. Bir narsa o'xshatib bo'lmaydi-da. Nimaga? Laysa kamithlihi shay'un va huwa as-sami'ul alim. Sami'ul basir. Alloh taolo eshituvchi va ko'ruvchi zotdir. Uning misoli zarbul masali yo'q. Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Hech bir narsa Allohga teng kela olmaydi. Kufu bo'la olmaydi. Endi o'rni kelgan paytda zarbul masal muhim bo'ladi. Ba'zi odamlarga masalan qadarni tushuntirishlikda qiynalsangiz, o'sha tushuntirish masalasidagi voqealikdagi narsani tushuntirib, mana shunga o'xshaydi-da bu deb keltiriladi. Masalan aytadiki, qadarda yozib qo'yilgan bo'lsa, o'g'ri o'g'irlik qilganiga jazo oladimi? Deydi. Zarbul masal, ajoyib zarbul masal bor. Nima deysiz? Jinoyat kodeksida o'g'ri qamaladi deb yozib qo'yilgan, o'g'ri qilyapti-yu. To'g'rimi? Yozib qo'yganligi uchun o'g'irlik qilmayapti u. O'zini o'g'ri bo'lganligi uchun. Ushlasa jazolanadi. Qadarda yozib ham shunga o'xshagan. Jazolanadi. Buni ixtiyori bilan qiladi o'g'irlikni bu. Misol, Alloh taoloning bilimiga, Alloh taoloning adolatiga bog'liq u. O'g'irlik qilishligi haqidagi yozuv uni majburlamaydi. Xuddi jinoyat kodeksidagi yozuv o'g'rini majburlamaganidek. Deb mana shunga o'xshagan misollar keltiriladi. Keyin zarbul masalda tashbih. Balog'atda tashbih degan bob bor-a? Tashbihda mushabbah bi mushabbahdan baligh bo'ladi. Masalan, seni deydi, yuzing oyga o'xshaydi deydi. Tashbih. Ya'ni yorqinlikni, nurli ekanligini misol qilmoqchi. Lekin nurlilikda oyga yeta olmaydi-ku. To'g'rimi? Mushabbah bi baligh baribir kattaroq ya'ni bo'ladi bunga o'xshatishlikda. Makka mushriklari riboni shunaqa yo'lga qo'ygandiki, riboni shunaqa yo'lga qo'ygan ediki, uni harom ekanligini aytish ajablantirardi ularni.
Bunu qayerdan bilamiz? Qur'oni Karimning jumlasidan bilamiz. Nima dedi? Qalu innamal bay'u mislur riba dedi. Tashbihda riboga o'xshatdi bayni. Bay pastroq ribo dedi, o'zi yaxshiroq undan demoqchi. Mushabbah bih baligh dedi ular. Bu degani ribo eng ko'p ishlatilayotgan narsa bo'lgan. Alloh taolo ahallallohu al-bay'a va harrama ar-riba dedi. Tashbihni xatoligini aytdi. Albatta bu kerak va o'rganish kerak bo'lgan fanlardan. Valla bazı yerlere borsak, ben komünistim. Komünistliğimde vaadi veriyorum ama umurum ahir içi böyle de. Lekin dini tan olanlar, İslam'da kadirlerim ben, uzunan ibadet kılaman deyip koyu adamı böyle de. Özürlüğe tane kadar nasıl atılmışsınız? Şimdi bu NATO'lu, NATO'lu narsaki kasam içi iş. Tavba talep kıladı, kefaratı var, kefarat verendi. Komünizm yok narsa. Yo'q narsa. Kommunizm odamlarni aldash uchun to'qilgan ideologiya. Ideologiya. Kommunizm o'sha inson evolyutsiyasi natijasida oxiri kommunizmga yetib boradi deb va'da qilishgan. Evolyutsiya nazariyasini bunga argument sifatida qo'yishgan ideologiya. Bu ideologiyada hozir sotsializmga keldik deyishgan. Sotsializmdan keyin kommunizm deyishgan. Biz kapitalizmni bosib o'tdik deyishgan. Kommunizmni da'vosi nima edi? Pul bo'lmaydi degan. Hamma o'zining ehtiyojiga ko'ra narsasidan foydalanadi, hamma narsa tekin bo'ladi deyishgan. Lekin yolg'on edi bu. Yolg'on, xalqni aksariyatini aldab, mablag'ini toshib ketish uchun qilingan ideologiya. Unga qasam ichilmaydi. Qasam ichgan odam tavba qiladi. Kommunizm g'oyasi sotsiolog jamoa tomonidan ishlab chiqilgan. Sotsiologlar var yani cemiyatshunoslik bilan shug'ullanadiganlar. Lenin sotsiolog bo'lgan. Karl Marx sotsiolog, Engels sotsiologlar. Bu sohaning egalari. Shu bilan birga Taqiyiddin Nabahoniy sotsiolog. Taqiyiddin Nabahoniyni xilofat da'vosini 80% kommunizmdan olingan. Kommunizmdan olingan. Oxiri inqilob bo'lsa bilan bo'lsa ham xilofatni o'rnatamiz degan da'vo shu. Xilofat degan kalimani o'rniga kommunizm, xalifa degan kalimani o'rniga kommunistni almashtirishgan bo'ldi. O'shalardan olgan. Ideologiya o'shalarniki, ideologiya. Bu yoqdagi shar'iy asoslar, oldi berdilar. Bular shariatga ko'ra ketavergan. Chunki Azharda ozgina o'qigan odam u. Taqiyiddin Nabahoniy. Namanganda bo'lsa kerak, yo Andijonda bir qiz bu tahrir bo'yicha biroz saviyasi bor bola bo'lgan ekan. O'sha bahsda gapirib qoldi menga. Islom dini inqilob dini dedi menga. Kitob sunnatdan gaplashaymiz dedi. Gaplashaylik dedim-da, doim shunaqa deymiz-ku. Islom inqilob dini dedi. Islom faqat inqilob bilan xilofatni o'rnatamiz biz dedi. Qur'onda bormi shu gap desam? Men Qur'on bilmayman dedi. Sünnette var mı desem, yok onu yan bilmiyorum ben dedi. Ben bilgenim şey yok buna kıyap dedim. Salafta yan bu kıyap yok dedim. Kaytenge halk inkılapke hareket kılsa onu şeriat havariç bağı deydi dedim. Bu tinci yolu buzup cencel kılış millet var arkanda kılar. Lekin ben bu kıyapı burcaydan tanı yapmam dedim. Bu kıyap var dedim. İslam'ın oranındaki başka narsa var dedim. Kim aytgan bilesin mi dedim? Kim aytgan? Karl Marx aytgan dedim. Kapitalda şu gap var dedim. Milletlerini yani iktidarga erişiş için en kulay, en samarali yol inkılap. Davlat tönterişi. Kuryapsın mı dedim? Kitab-ı sünnetki ergeç yapsayan deyip sizde Karl Marx'ı ergeçtir şey yaptı dedim. Rostam qaraqa shunday rost dedim, qidirib ko'ringdim. Inqilob asosiy. Lenin nima bilan keldi? Inqilob bilan keldi. SSR inqilob bilan qurilgan. Kommunizm shunaqa
tagi bo'sh odamlarni aldash uchun. Boylardan olamiz, kambag'allarga beramiz degan Lenin. Boylardan olish vazifasini bajargan, kambag'allarga berish vazifasi qolib ketdi. Bermagan. Chunki kambag'al degan status o'zi birinchi o'sha uydan qillama uyi bor, 10 qo'yi bor odam boy deyilgan bo'lsa, keyin bir etaj uyi bor odam ham boy deyildi. Keyin bir dona uyda sigiri bo'lsa ham boy deyildi-da, hammasini supurib olishdi o'rtaga. Ular noto'g'ri. Noto'g'riligini tarix isbotladi. Kommunizm 15 ga yaqin 15 ta davlatni cho'ktirdi. Hozir bizdagi qiyinchiliklar bor, hammasi kommunizmning asorati. Ya'ni o'sha ideologiyaning, SSRning asorati. SSR bizni bosib olishidan davrlarida Yaponiya bizdan kuchli emasdi. Texnik taraqqiyot bo'lsin, ijtimoiy masalalar bo'lsin, fan biror tarzda ustun emasdi. Yana orada bir ularga nima tushdi? Xirosimada bomba portladi. Tamomiy iqtisodi inqirozga uchrab, dabdara chiqib ketdi. Tabiiy boyligi yo'q Yaponiyani. Tog'dan iborat, toshdan iborat. Hozir dunyoda birinchi plandagi davlat, ya'ni eng sifatli davlat, eng kadr sifatli davlat Yaponiya. SSRni qaramog'ida qoldik biz. Yaponiya SSR qaramog'ida emas edi. U ilm-fan bilan yetdi, bizning bu ahvolga keltirishdi. O'zimizni tabiiy boyliklarimizni o'zimizga yetkaza olmay turibmiz hozir. Kommunizm mana shunaqangi rasvo ideologiya edi. O'zi asli manqurtlashtirish siyosati edi. Chingiz Aytmatovni o'sha manqurt haqidagi asarga tatigulik kimmidi? Asari ayni shu asarga yozilgan. Ayni shu SSRga atab yozilgan. Manqurtlik. Manqurtlik sistemasi o'sha Dahriy ateizm tushunchasidagi qolib ketgan bolalar shu manqurtlikni bugungi kundagi namoyandalari. Lekin undan qo'rqmayman men. Masalan, hozir tashvish qilmayman. Ateistlarni ishi uzoq emas. Hozir X avlod chiqdi. X avlod. Nima degani u? Kimligi noma'lum. TikTokni ko'ryapsizlarmi? TikTokda bolalarni ahvolini ko'rsangiz aytilmagan gap qolmadi TikTokda. Zabitimizga yig'ilishdi. Hamma narsani gapirayotibdi. Hamma narsani. X avlod nimaligini bilmaysiz, qayoqqa qarab ketayotganini bilmaysiz. Nimalarga yetib borishini bilmaysiz. Shu podpishchik yig'ish, atrofiga odam to'plash uchun nima sharmandalik bo'lsa qilib yotibdi. Ochiq oydin +21, +18 anekdotlarni aytib chiqayotgan qizlar. Ochiq oydin. Hali ko'rsatuvda ham o'zim chiqdim. Men chiqqanimga ham pushaymon qildim. Tushunmaydi gapni. Umuman format yo'q. Tushunmaydi gapni, tushunmaydi unaqa. Bo'ldi, oldiga maqsad qo'yib olgan podpischik. U o'tda to'tta bolani ko'rsatdi. To'rtta yosh bolalar bitta keeping house qilib olishgan, ya'ni yashaydigan uy qilib olishgan. Uyda yemoq, ichmoq o'shatda birga yashashyapti. Yigit qizlar aralash yashayotgan uylar bor ekan. TikTokerlar. Nima ish bo'lyapti o'tda, nima qilishyapti? Ikkita begona erkak ayol bir uyda qolib ketsa, uchinchisi shayton. Manaman degan odam o'tda o'zini ushlab qolishligi qiyin masala. Ya'ni xilvati sahiha bo'lgandan keyin, yo bu biz bu ishni qilmadik degan gap oqlamaydi odamni. Xilvati sahiha u harom ish. Mana shu narsalar bo'lyapti hozir. Bu xatarli. Buni nomi X avlod deyapman men. Noma'lum avlod degani. Umumiy ma'noda globalistlar planidagi odamlar bular. Butun dunyoni bitta qozonga tashab qaynatish. O'sha qozondagi odamlar. Ayol kishini asli erkak chiroylimi, ayol chiroylimi degan tortishuv bor, bahs bor. Dalillarga qarasangiz, ayol chiroyli chiqadi ba'zi o'rinda, ba'zi o'rinda erkak chiroyli chiqadi. Yusuf alayhi salatu vasallamning husni juda ham chiroyli bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning husni Yusuf alayhi salamdan chiroyli bo'lgan. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin ayolning chiroyliligi ham o'ziga yarasha.
nimaga ayolning chiroyliligi tosh bosadi? Desa, ayolning hayosi ko'proq bo'ladi. Ayolning hayosi ko'proq bo'ladi. Shuning uchun odatda sovchi erkak bo'ladi. Ayol sovchi bo'lsa, hayo qiladi biroq. Ya'ni odamlar ham gapiradi unga. Endi Filus 18 anekdot aytayotgan ayol buni ayta oladigan darajada jur'atni qayerdan topyapti? Hayosizligidan topyapti. Hayo yo'q. Hayoning yo'qolishligiga eng katta omil nima desa, zino degan ulamolar. Ayol zino qilsa hayosi qolmaydi. O'shaning uchun zinokor fohisha ayollarni ko'rsangiz betga chopar bo'ladi. Shart chart uzib sozib mana shu erkakni qochiratdi, ayolni shunaqa behayosi yomon bo'ladi. 10 ta hayo bo'ladi. Undan 9 ayolda, biri erkakda bo'ladi. 3tasi 3ta sabab bilan ketadi ayollar. Balog'atga yetganda, turmush qurganda, farzand ko'rganda ketadi 3tasi. Qolgan 6tasi ayolning ziynati bo'lib qoladi. Kampir bo'lib keksayib qolsa ham chiroyli ko'rinadigan kampirlar bor, ya'ni hayosi chiroyli ko'rinadi. Nuroniy kampir deydi. O'sha 6ta hayosini olib yurgan. Lekin zino qilsa bitta ham hayo qolmaydi. Men bundan tashvish qilyapman. O kommunizm, ateizm, o oyog'imiz joyida qolib ketadigan narsa. Avlod, yangi avlodning TikTokerlari, sharmanda odamlar. O'sha ko'rsatuvda birinchi boshida, men hammasini ko'rmadim ko'rsatuvni. Boshida haligi bola birinchi kirgan bola. Nima uchun bu ishni qilyapsan desa, pul uchun dedi. Ozgina o'tgandan keyin ham menga ham chaqirib qoldi. Hamma dedi, pul uchun qiladi dedi. Boshida. Men aytdim, hamma narsani pul hal qiladi degan odam pul uchun hamma narsani qiladi. Shunaqa dedim. Noto'g'ri. Bu gap keyin tushungandan keyin oxiriga borganda men u gapni gapirmadim-da turganman. O'sha suhbatni o'zida, hali yarim soat o'tmasdan. Men pul uchun deganim yo'q dedi. Shunaqa makkor, shunaqa betarbiya, bemaqsad shu atrofiga podpishchik yig'sa bo'ldi. Bu xavotirlik. Buni imomlarimizga ham katta mas'uliyat yuklanadi. O'sha katta platforma hozir. 1 minutlik videolar. Juda katta platforma. Hamma o'tiribdi o'shanda. Yoshu qari. Kirib qolsa bo'ldi, lekin o'shani ilmiy suhbatlar bilan, ibratli narsalar bilan, ko'p yaxshi narsalar bilan to'ldirish kerak. To'ldirish kerak. Har bittamiz imom nima degani o'zi oldinda deganida. Oldinda bo'lishimiz kerak. Hamma sohada oldinda turishimiz kerak, chunki qavm bizni ortamizdan ergashadi. Alloh o'zi xayrli qilsin. Yana nima savol? Donda birjalarda. Tavallar qolib turib, hali pul berish kerak bo'ladi-yu, bu muddat bo'lmasdan turib, shu turkin fotarda turibdi. Ana shuni joyida ishlasa bo'laradimi? Birja masalasi juda ham keng masala. Savdo Alloh taolo halol qilgan savdo yo'li bilan bo'lsa joiz. Lekin g'ash bo'lsa, g'arar bo'lsa, najish bo'lsa, ya'ni naqd oldi berdi qilinishi kerak bo'lgan narsalar nasiya bo'lsa, va ribo aralashsa, hali mulk qabz qilmasdan turib sotish aralashsa, bunga o'xshagan masalalar joiz emas. Bular hammasi umumiy qoidalar. Endi birjadagi har bir savdoni holatini shu qoidalarga tushirish kerak. Tushsa joiz, tushmasa joiz emas. Endi hozir anaqa chiqyapti Forex. U ham birja, dunyo birjasi. Shuni halol sanab, guruhpa qilib bir kimdir shunaqa narsalarni qilayotgan ekan, men gapirdim. Noto'g'riligini. Keyin uni egasi yugurib qidirib topib keldi meni. Shariat bo'yicha isbotlayman dedi. Bo'pti, otur dedim. Oturdi, gaplashdik, yarim soatcha, bir soatcha. Shariatdan mutlaqo bilmaydi. Ular halol deganda foydani tushunadi. Ziyonni harom deb o'ylaydi. Ya'ni arifmetik hisoblariga. Isbotlab berdim, shariat bo'yicha joiz emas bu.
Forex'ki bütün dünya ulamaları caiz emas degan. Forex birjalardagi tilla oldi sotdilarni qilish. Tan olgandek bo'ldi oldimizda, bo'pti men o'rganib kelaman deb ketdi. Shu bilan yo'q, yana davom ettiryapti. Boshqalarni ilintirib yuribdi. Birja masalasi biroz muammoroq. Bitcoin ham joiz emas. Bitcoinga javobgar yo'q. Bitcoinning istoriyasi bor. Kim javobgar yo'q. Bilasizmi Bitcoinning istoriyasi nimaligini? 2008-yilda troll profil orqali aktivizatsiya qilingan narsa u. Yaponiyalik kimdir degan profil aktivizatsiya qilingan 2008-da. 2018-da bu juda katta ya'ni maydonga chiqib ketdi. 2008'dan 2018'gacha chorni rinikda yurgan bu qora bozorni puli bo'lgan. Mana internetda hozir ko'rib turgan sahifamiz birinchi sahifada. Bu sahifaning orqasida 8 ta sahifa bor. Masalan, VPN bilan ochilmaydigan sahifalarga kirasiz. Ikkinchi sahifa u. Undan keyin yana 3-chi sahifa bor. U joyda narkotrafik, fohisha odam oldi savdolari bo'ladi. 4-chi sahifada siyosiy elitalarning har xil fikrlari yuradi. 5-ta yana nimadir, mana shunaqa narsa. Bitcoin o'sha 3-chi, 4-chi sahifada ishi bo'lgan. To'g'ridan hech kim ko'ra olmaydi. Lekin raqamli pulda u kriptovalyuta deydi uni. Bu pulla oqlash uchun ishlatilgan. Masalan deylik, siz 1 million dollarlik pulingizni O'zbekistondagi pulni Yevropaga olib chiqib ketmoqchisiz. Nima qilishgan? Bitcoin orqali Bitcoin sotib olasiz. Bitcoin sotib olsangiz sizga kod beradi, kod. Bitcoinning kodi bor. U kodni olasiz. Hech kim uni sizning cho'ntagingizda bu nima demaydi. Italiyaga borasiz, Bitcoinni sotasiz, 1 million dollar qo'lingizda turibdi. Pul bir joydan ikki joyga ketib chiqib ketdi. Mafiyalar oldi sotdilar, odam oldi sotdilar, qurol oldi sotdilar, mana shundan qilingan. Keyin İtalya mafiyası qo'lga tushib qoladi. 2018-yil, 2017-ning oxiri qo'lga tushdi. İtalya mafiyası. Qo'lga tushganda qarasa Bitcoin. Endi buni legallashtiraylik deb taklif qilishdi, lekin hali legallashgani yo'q. Hozir nolegal bo'lib turibdi. Hech bitta bank yoki bank buni olmaydi o'ziga. Hech bitta tashkilot buni o'ziga mas'uliyat sifatida olmagan. Hozir Amazon dunyo bo'yicha eng katta bozor u. Agar Amazon Bitcoinni o'ziga pul sifatida qabul qilsa, dunyoda hamma qog'oz pul kuyadi. Kuyadi. 1998-yilda The Economist degan gazeta bor Amerikada, butun anaqa ekonomika tarixini ko'rsatadigan narsa. Shu Google ga yozsangiz chiqadi. The Economist with Bitcoin deb yozsangiz chiqadi. 1998-yilda Bitcoinni belgisini gazetaga chop qilishgan. Chop qilib yoniga yozgan kelajak puli deb. Kelajak puli tayyor turing degan. Burgut rasmi turibdi, tagida qog'oz pullar yoniyapti. Yana 20 yil deganmi? Ha. 20 yilda biz maydonga chiqamiz degan ma'noda ishora qilgan. 2018'da keyin paydo bo'ldi bu. Kimligini hozircha bilishmaydi. Taxminlar bor. Rothschild oilasining ishi deyishadi. Katta oila Rockefeller bilan Rothschild oilasini o'rtasida farq bor. Rockefeller yaqinda o'tdi bittasi bilasizlar-a. Bu Rothschild oilasi Angliyani anaqalaridan oilalaridan katta oila. Va bu Bitcoin rejasi bor. 21 million dona chiqarish rejasi bor. Ya'ni sinirlik chegarasi bor. Undan ortiq bo'lmaydi. 21 million dona bo'ladi. Dunyo bo'yicha kompyuter orqali nazorat qilinadi hammasi. Sizni qo'lingizda qancha Bitcoin turganligini men nazorat qilib ko'ra olaman. Sotaman desangiz oladi, olaman desangiz sotadi. Har bitta Bitcoin birinchi chiqqan paytda arzon bo'lgan, eng qimmat bo'lgan payti 20 ming dollar bo'ldi. 20-21 ming dollar bo'ldi bitta Bitcoin.
rejaları var. Bitti Bitcoin 1 milyon dolarga çıkadı. Degen. Yani hani sarafan reklaması var. Şer'an caiz mi dese ulamalar bil ittifak bunu caiz demeyipti hadir gününde. Neme geldiyse asası yokun, tegi yokun hepsi. Kabız yok. Yok. İrtege bittige yok alıp kalsa getirdi. Kuleydi hemen hepsi. Caiz mi? Hop. Sohbetimizi şöyle yakınlasak. İnşallah peşinden bu kaldı. Kursan bulduk sizler bilen görüşüp. Hakkımız gibi vakit turaslar. Yakınlar ki hamdaki salam eytasılar. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşgadu ve la ilahe illa anta ve nestağfiruk ve natubu ileyk. Ve ahire davana elin hamdülillah. Hayırlı Allah'a dua kılayım. Yo yo. Tamam. Yo yo sizler dua kılayım da biz. Allahümme alimle ma yenfa'na. Sabit ahlamana ala dinika wa siratika mustaqim. Avlamize huda ve salamat ve ya. Dinimize halka umur kısmat kıl yaklar. Hemişe yardımcıları bugün. Nasru minallah ve fethim harim. Ve beşir mu'mini kıyamma da razı zekir. Rahmet, teşekkür ederim.